Va xuddi rasmdagi kelarmikin? Mana shu modeldagi chiroyli turamikin mandayam? Sifati qanaqa ekan, buni materiallari qanaqa ekan? Kiyib ko'rib olish kerak-da baribir. Sizda ham shunga o'xshagan savollar judayam ko'p qiynayaptimi? Endi bizada buni judayam zo'r yechimi bor, qizlar. Dunyo bo'ylab Atlas firmasi bilan, O'zbekiston bo'ylab esa faqatgina BTS pochta bilan shartnoma asosida ishlaymiz. Eng sifatli servis mijozlarimizni o'ylagan holatda Ecom pochtasini yo'lga qo'yganmiz. O'zingizga yoqqan libosni tanlaysiz, qo'lingizga borgandan keyin to'lovini qilib olib ketaverasiz. Videoda asosan komplekt holatlarini shunaqa korobkada доставка qilib chiqazamiz pochtadan, juda ham sifatli holatda yetib boradi. Xohlovchilar uchun bo'lib to'lashga Uzum Market ilovasidan o'zingizga yaqin bo'lgan punktga заказ qilib, ko'ynakni ko'rib kiyib olishingiz mumkin. Eng zo'ri esa Uzumda доставка tekin. Uzumda madh libos deb ro'yxatdan o'tilingan. Xaridingiz xayrli bo'lsin.